Benim telefonumu bere. Nima qilsa? Rasm tushma. Yaqara. 3, 2, 1, yaqara. Aparat tutishimiz yarasım deganga. Telefonunu ber dedim. Nima ish qilsa telefonni? Naqsh anglayman, de rasm tushmayman. Naqshi degan nog'i shentan anglaymiz. Aqsidin qo'g'lar, beymanga yetib ko'rsalar, namanga yetib ko'rsalar. Achig'imga paylamay, urib saptiman ko'rsalar. Dinem telefonunu ekile balon zakısı tügetike buyurtay. Voy to'xtiqan muqim akirib birdiya sabilarini zakishni. Mana? Jammaksi marka. Ayni bo'ldi-ku mushuni akirib pas bular. Ekile telefonunu, acep telefonunu beğenmedi bana. Nima ish qilsa? Qo'zqamaycha tamoq buyurtman. Mana. Katta xotin. Nima yeysa kaç mana. O'xshab ketdi ishtik bo'l. Yemeyme bo'ldi o'tira. Tomoq burtma deganding ya. Yemeyme o'tira. Nima saqam shu yuzamaydimi? Shunchalik ish qo'yishim. Qara so'ra. Beramsa bermamsa. Voy nima ish qilsa zari telefonni digina men qilib beray. Voy avarayni ko'rib boqar. Avaraydim ma'lumot. Bugun Urumchining qaynoq havosida yomg'ir aralash qor yog'di. Ertagi vaqt bo'lsa -11 dan boshlab -1gacha bo'lgan so'g'an havo oqimi bizning yurtimizga kelmoqda. Unda bo'lsa erta chaparni qilinib kirib 3 dan keyin shanko bilan talaga chiqishni tavsiya qilamiz.